Bizdan chiqqandan keyin shogird bo'lib umuman bir kitob ham o'qish kerak emas, treningga ham borish kerak emas, hech nima qilish kerak emas degani emas. Bu bizdagi olingan bilim, bu bazaviy bilim. Maza qilib bajaradigan, ha? Rohat bilan bajaradigan ishni qilsa har bir odam, har bitta mijoz bu o'qilmagan kitob. Agar mijoz sizni asabingizni buzyaptimi, demak bu kasb sizniki emas ekan. Ha, o'sha paytda man уже erimni o'ldiraman deb bunday pichoqni olganman-da, keyin o'sha erimga sayaman deb borganman degan gapni eshitib o'zimni Rabni akam bu qo'pol qilayotganda bitta musor yashik. Biz musor yashikmiz. Zar qadrini zargar biladi deydi-da. Mana ko'ryapsizmi? Oddiy mijoz bilan gaplashishimga chidolmayapsizlar. Vaholanki bunaqa gaplarda kuniga 6-7 soatlab ishlayman. Har bitta mijoz bilan 1,5-2 soatdan har bitta mijozni o'zgacha dardi, o'zgacha problemasi. Qo'pol qilib aytganda mutaxassis, ya'ni ong osti bilan ishlovchi mutaxassis bu qo'pol qilayotganda bitta musor yashik. Biz musor yashikmiz. Qo'pol qilib aytganda bitta hozir men musor yashik bo'ldim. Nima endi kasbimiz shu ekanda. Nimaga? Chunki odam borini to'kadi, bor energiyasi, bor mana shu nafratini aytib soladi, aytib soladi, aytib soladi. Biz ichimizga olaveramiz, uni olib turib, tag'i uni gapini, o'zi haligi informatsiyasini qayta ishlab turib, ya'ni unga yechim beramiz, yo'l ko'rsatamiz. Anglasin, o'sha mijozga uni anglatamiz, ko'rsatamiz, uni ong ostidagi o'sha programmani, o'sha dasturni olib tashlab, o'rniga yangi dastur yuklaymiz. Endi ana musorni tozalash uchun alohida biz o'zimiz o'sha olgan informatsiyalarni chiqarib tashlab yuvamiz. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Kimdir aytmadi boy nimcha qimmat sizlarda deb. Mana. Mana nima uchun qimmat? Mana nima uchun qimmat? Hattoki shunchaki eshitgani odamlarni sabri yetmaydi. Bir kuni bittasi bilan raskopka qilayotganimda o'zim akam kirib qoluvdi. Endi kirib bir yonimda o'tirdi 5 minutda. Keyin haligi qiz bola bilan gaplashyapman, manaqa manaqa, xo'p nima bo'lgan dedi. Ha, o'sha paytda man уже erimni o'ldiraman deb bunday pichoqni olganman-da, keyin o'sha erimga sayaman deb borganman degan gapni eshitib o'zimni Rabni akam debdi, men sekin surdim, men bunaqa narsalarni men eshitolmayman ekan, nahotki ayol kishi shunaqa qila oladimi deb turib chiqib ketyapti-da. Mana ko'ryapsizlarmi? Endi buni mijoz ko'rmaydi-da, buni mijoz ko'rmaydi, bilmaydi. O'zini berayotgan pulini bunaqa yo'q, asab buzilmaydi menga. Har bitta mijoz bu o'qilmagan kitob. Agar mijoz sizni asabingizni buzyaptimi, demak bu kasb sizniki emas ekan. Men maza qilib ishlayman shunaqa qilib. Misol uchun mana mijozni uyoq buyoq qilib aylantirib, tupikka solaman, boshqa qilaman, oxiri mijozga taqqida anglatib, vau, angladim, bo'ldi deganda hamma haligi asab buzganlar hammasi shunday chiqib ketadi. O'shaning uchun har bir inson o'zini sevgan ishini maza qilib bajaradigan, ha? Rohat bilan bajaradigan ishni qilsa har bir odam muvaffaqiyatga erisha oladi, qanday sohada bo'lishidan qat'iy nazar. Mana bu yerda Guli Yusupa bo'ldi deyapti, lekin chiqib ketib kelmayapti. Xo'p. Boya bitta Bobirjon degan bola savol beruvdi. Bobirjon aka, Bobir deb yozilgan ekan, siz o'zingiz yillab o'rgangan narsani qanday qilib shogirdlaringizga mana shogird olaman deyapsiz, 6 oyda o'rgataman deyapsiz deb juda yaxshi savol berdi. O'sha savolga to'xtalib o'tamiz. Bu shogirdni olish bu polnosti haligi bizdan chiqqandan keyin shogird bo'lib umuman bir kitob ham o'qish kerak emas, treningga ham borish kerak emas, hech nima qilish kerak emas degani emas. Bu bizdagi olingan bilim, bu bazaviy bilim. Уже teta healing to'g'risida, mijoz bilan ishlash to'g'risida, uni
o'sha bloklarni yechish to'g'risida bazaviy bilimni oladi va o'sha bilim bilan sekin-sekin mijozga borib bemalol mijoz bilan ishlay oladi. O'z ustida ishlasa agar. U ham osmondan tushib qolmaydi. Har bitta narsaga mehnat kerak, mehnat. Undan keyin uje sekin-sekin rivojlangan sari alohida men shaxsan o'zim ustozim uni o'sha prednazvacheniyasiga qarab turib kimdir oila bo'yicha eng zo'r mutaxassis qilib tayyorlashni boshlaydi. Kimdir o'sha sog'lomliklar bilan ishlash bo'yicha qiladi. Shunday qilib 2ta, 3ta, 4ta qilib, bali 1-chi kurs, 2-chi kurs, 3-chi kurs, 4, 5, 6 qilib doimiy tarzda rivojlanib boradi. Bobur aka, savolingizga javob oldingiz-a? Bizdagi boshlang'ich bilim. Bu bilim yaroqsiz degani emas, mana shu boshlang'ich bilimni o'zi bilan ham bemalolsiz yaxshi o'zlashtirsangiz, ish faoliyat yuritib insonlarga yordam bera olasiz va shuning orqasida yana o'z ustingizda ishlashda davom etib, davom etib, davom etib ketaverishingiz mumkin bo'ladi.